Joriy yilda aholi tomonidan 21 milliard 200 million kilovatt soat elektr energiyasi iste'moli rejalashtirilgan. Bu haqda Energetika vazirligi matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, elektr energiyasi bazaviy me'yori 200 kilovatt soat etib belgilanganidan so'ng, iyun oyida jami elektr energiyasi iste'moli 1 milliard 100 million kilovatt soatni, iyul oyida 7%ga o'sib, 1 milliard 200 million kilovatt soatni tashkil etdi. Shuningdek, bazaviy me'yor doirasidagi abonentlar soni 5,5 million nafardan 5 million 400 ming nafarga yoki 71%dan 69%ga pasaydi. O'suvchi koeffitsentlar qo'llanilishi natijasida o'tgan oyda bazaviy normagacha energiya iste'moli 72 million 650 ming kilovatt-soatga, iste'molchilar soni esa 8%ga oshgan. Oshib boruvchi tariflar qo'llanilishi natijasida iste'molchilarning elektr energiyasi tejamkorligi oshdi. Natijada tizimga yuklamalar, aholining elektr energiyasidan uzilishlari va avariyalar soni ham kamaymoqda. Kelib tushayotgan qo'shimcha tushumlar salmog'idan kelib chiqib, joriy yilning ikkinchi yarmi uchun subsidiyaga zarurat kam bo'lishi yoki batamom bo'lmasligi prognoz qilinmoqda, deyiladi vazirlik xabarida. Vazirlik elektr energiyasi iste'molining bazaviy normasi Armaniston, Ozarbayjon hamda Turkiya kabi mamlakatlarda ham qo'llanilishini qayd etdi. Tojikiston va Qirg'izistonda tariflarning arzonligi gidroelektr stansiyalarida energiya ishlab chiqarilishi bilan izohlandi. Bundan tashqari, xalqaro moliya institutlaridan olinayotgan grant mablag'lar hisobidan 20 mingdan ortiq ijtimoiy himoyaga muhtoj oilaga tekinga quyosh panellari o'rnatish rejalashtirilgan.